Assalomu alaykum, mani muxlis подписчиklarim. 571 bilasizlar brendimizni. Ha, shu telefon nomerimiz bu. Ba'dim befayz bermayman, bor fayz barakot. Sababini qilsalang, Alloh rizq barakot beraveradi. Telefon sotmoqchi bo'lsanglar, qimmat narxda olib qolaveramiz. Eng arzon narsa bizda. Mana branovoy tortasizlar, boshqa qilasizlar, любойdan bor mana. Mana. Eng so'nggi model mana shu. Eng so'nggi. Bundan zo'ri yo'q. Ko'ryapsizlar, a? Nimasini ham bor. 571. Blogerlarga ham, hammaga bor mana yangiliklar. Eng arzon joyi 571. Ham firma narsasi sotiladi, original. Kredit chiqib boshingizni qotirmaydi. 571. Shundan kelishda birinchi Beshovoz mostdan kelishda shunday kelsalar, mana shu. Kelaverasizlar. Bazamiz ishlayapti.